Bunaqa mazza, bunaqa ta'mni hech qayerda yemaganman shu to'g'risi bor. Baliq yeb mazza qilmaganman. Azizlarim, aytsam armonda, aytmasam darmonda. Bunaqa chiroyli, shirin, mazali baliqlar pishirish joylarini men sizlarga tavsiya qilib boraman. Bu yerda tovuq sariyog'qa, o'rdak, bedana, suyuq ovqatlar, sho'rva, nima istasangiz bor. Milliy taomlarimiz shu yerda mujassam etgan ekan. O'rtoq yarim, tashkilot yoki bir yaqiningiz bilan kelib kech salqinda bir mazza qilib mana tinch joy, dachaspa joylar o'zimizda bor ekan mana. Men sizlarga bu yerda lokatsiyalarning nomerlarini qoldiraman, zakaz qilib kelishlari mumkin. Baliq, baliq. Azizlarim, bu yerda lokatsiyasini qiziqayotgan bo'lsangiz, tabiatning go'zalligini qaranglar, haqiqatdan. Bu yerda atmosferasiga men qoyil qoldim. Lokatsiyasi Qo'qon Bastambodan Popga qarab yurishda chap qo'lda birinchisi, Popdan Bastamboga Qo'qonga qarab yurishda o'ng qo'lda oxirgi. Men sizlarga telefon nomerlarini tashlab qo'yaman. Zakaz qilib kelishlaringiz mumkin ekan. Har qanday sharoit